Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni sovuqdan ham allergiya bo'ladimi mavzusi bilan tanishtiraman. Kech kuzda kuzatiluvchi allergik kasalliklarning asosiy aybdori har yerda uchrovchi to'kilgan yaproqlar orasida nam tortgan yog'ochlarda o'suvchi mog'or zamburug'lari hisoblanadi. Bunday zamburug'lar noyabr oyida yoki iliq kelgan dekabrda ham sporalaridan ko'payishi mumkin. Sovuq kunlar boshlanishi bilan esa sovuq ta'siridagi allergiya xurujlari boshlanadi. Mazkur kasallik terining ochiq qismlaridagi qichima, tumov, burun tomoq shilliq qavatining yallig'lanishi, umumiy holsizlik bilan namoyon bo'lishi mumkin. Allergiyaning bu turi ko'p hollarda yuqori nafas a'zolari shamollashi niqobi ostida paydo bo'ladi. Agar shamollagan vaqtda tana harorati ko'tarilmasa, bu holatni sovuqqa allergiya deb gumon qilish mumkin. Ayniqsa, kishida avvallari biror allergenga moyillik bo'lgan bo'lsa, bu taxmin asosli bo'lib chiqadi. Havo harorati qancha sovisa, allergiyani qo'zg'atuvchi omillar ham shuncha ortadi. Masalan, kimdadir chulli kiyimlarga, yana kimlardadir sintetik matolarga kuchli ta'sirchanlik yuzaga kelishi mumkin. Sovuqqa nisbatan paydo bo'lgan allergiya ko'z yoshlanishi, ko'z shilliq qavatida qum turgandek hissiyot, ko'rish o'tkirligining vaqtincha pasayishi, tumov, quruq yo'tal, teri toshmalari kabi bir qancha qo'shimcha alomatlar bilan birga kechishi mumkin.